Bitta. Baqirib baqirib, Admal aka tandirlar mana kelgan mana. Mana xudo xohlasa yana bitta tandirimiz o'rnashdi, Admal aka. Ishlariga javob, shunaqa tandir ishlari bo'lsa, zakaz beraverasizlar. Ammo Xohlasa yaxshi. Tagligimiz o'zi 220 bo'lishi kerak. Taglik 1.40 ekan. Eni. Tandirimizni eni ham 1.40 da. Xudo xohlasa yaxshi chiqadi. Xudo xohlasa yaxshi chiqadi, lekin tagligi oldingi o'sha taglik tipcha akalarimiz tipcha qilib qo'ygan ekan. Zo'r, ko'ngildagidek. Xudo xohlasa bir bola o'rnashtirdik xudo xohlasa mana. Hamma Har doimgidek mana pullarimiz shunaqa zakazlar. Zo'r mana. Hammaga rahmat. 2026 6 may, may. Xudo xohlasa nomerlarimiz 93lik, 94lik 721 66 66 telefon qo'yasizlar. Aka, rahmat. Xo'p, sizlarga ham rahmat. Abdumalikdan xudo xohlasa zo'r bizda.